Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Bir necha oy oldin avval sizlarga bo'g'oz sog'liqlarini 10 tasini ajratib, gigant-gigantlarini ko'rsatgandik, sotilayotgan holatini. Bugungi videomizda ham do'stlar xuddi shunaqangi bo'g'oz sog'liqlarimiz kelibdi. Ko'rib turganlaringdek, mana dumbasini ustulaydigan kashtani ham bor, qorasini simjunlari ham bor. Hammasini sizlarga narxi necha pul dastavkasi bormi hammasini sizlarga video syomka qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozir biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textilda oldida biz shu qo'ylarimiz narxnavolarini sizlarga tanishtiramiz. Bo'lmasa biz video syomkalarimizni boshladik. Yoqsa like, yoqmasa dislike, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldirasiz. Jonivorlarni qarang. Endi aka bu qo'ylarimiz nechinchi qoringa bo'g'oz, oldi qachon tug'adi, keti qachon tug'adi? Bu qo'ylarimiz qayerni qo'ylari aka, bir ma'lumot bersiz o'zingiz. Bular aka Tojikiston hisorlari. Tojikiston hisori qo'ylari. Bo'g'oz sog'liqlari. Nechinchi qoringa bo'g'oz aka? Eng qarisi ham 3-chi qoringa, 1 2 ko'pi. 1-chi, 2-chi qoringa, 3-chi qoringa bo'g'oz. Yaqin bo'g'oz. Yaqin bo'g'oz, mana hozir hammasini elimini ko'rsatishga harakat qilaman, mana yelim soppagan, hammasi yelim soppagan, mana jonivorlar. Endi aka bularni asosan aytadigan bo'lsak, oldi qachon tug'yapti? Oldi ertindinga tug'adigan ham bor. Ertindinga tug'adigani ham bor. Ketichi eng oxiri qachon tug'adi? Eng oxiri bir oyga boradi, bir oydan o'tadi aka. Bir oyga o'tadi, bir oydan o'tadi. Bir oydan o'tib tug'adi. Endi narxiga to'xtaladigan bo'lsak, narxini yopishtirib aytadigan bo'lsangiz, saralab olishga qancha, yo'lmasam turishiga, kilosiga bir qanday holatda narx aytamiz bularga? Aka, bularni soni 18 ta. 18 dona kelgan xolos. O'zi saralab olib kelinib shekilli, bari zo'rlari. Kilingan qo'ylar bular. Zo'rlari kelib to'ma, haqiqatda bo'g'oz sog'lig'ing bormi? Sa bor deydim. Narxi qanday qo'yamiz aka? Optimga 4 million so'mdan deyapman. Optimiga. Optim oluvchilarga, ammo bitta ikkita oluvchilar bo'ladigan bo'lsa, holatga qarab kelishaveramiz. Katta kichigini tanlashiga qarab kelishaveramiz. Ikkita bir xil qo'ylarimiz hammasi. Hozir buni kilosi ham, kilosiga qo'yadigan bo'lsa, eng kattasi ham bir 90 kilo, 100 kilo atrofida bo'lsa kerak, mana mashhurlar, kattalar. 90 kilo tevasdan shu qo'ylar. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, Farhodjon, bo'g'oz sog'liqlar kiloga aytilmaydi, kiloga qo'yilmaydi, turishi gapiriladi deyiladi. To'ppa to'g'ri aytasizlar, kiloga qo'yilmaydi. Shunchaki zot uchun, zoti rol o'ynaydi. Endi bu sog'liqlarimizga yaxshi qo'chqor qo'shilganmi aka? Yo'q. Qo'chqorni zo'ri qo'yilgan aka bu. Bolani yaxshi beradi? Bolani zo'r beradi, xolos. Endi hozir buni bolani zo'r beradi, xudo xolos, yaxshi qo'chqor qo'shilgan deyapsiz. Bolalaganlarni ko'rsatamiz sizga. Buni bolasi bolalagani ham bormi? Bor. Katta u partiyasi bir. Mashinani partiyasidan misol bolasi katta top bo'lgan ha uni. Bo'lmasa bitta ko'rsataylik o'shanda, keyin bularni bir qator yana tanishtiramiz. Bu ham o'zi hozir ko'rsatgan mana partiyamizdan-a, bu mashinka ham? Ha, shundan. Bu bolasi katta top bo'libdi buni. Va jonavor, bolani zo'r berganini qarayman buni. Bolasi ha shunaqa, zoti ha shunaqa. Va krasavchik. Qo'chqormi bolasi? Qo'chqor bolasi. Voy jonavor, bu yaltirashini qarang, bu bolani zo'r berganini qaranglar, ey, dumbasini qaranglar, qo'chqorchani. Haqiqiy raketa bu. Buni qarang, yoppa dumba. Qoyil. Zo'r. Endi buni mashina ona bolani nechib qo'yib beramiz aka? O'zini ashi ikkovini. Ona bolani 5.5 million so'm deyapman. 5.5 million so'm kelishtiradigan xolasi bo'ladi. Kelishtiradigan xolasi bor. Dastavkasichi? Dastavkasi qilib beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab bo'ladi. Kelishamizda aka. Endi bo'lmasa anularni ko'rsating, narigilar kelishtiraylik. Mana shunaqa ona bo'la oluvchi ishqozlarga ham ona bo'la topib beramiz, shunaqalarni. Nega gap yo'q. Aka, endi bu sog'liqlarimizni kelishtirib ayting. Bolasini ko'rdik, Xudoga shukr, bolani yaxshi beryapti ekan, yaxshi berar ekan. Endi Xudo xolasa bu tug'ilmagan bolaga qo'yga tug'maydi, qo'yamiz gap. Gapiralmaymiz-ku. Lekin mana masalan tuqqanini ko'rdik, yaxshi bola berdi. Xudo xolasa bular ham mana shunaqa bola bersa unga odamlarga. Endi narxini kelishtirib ayting. Bunday qilib 4 milliondan deyapmiz-da, unday devolmay aka. 4 million so'mdan deganmida 4 million so'mdan beramiz. Optim oladigan bo'lsa 4 milliondan kami bor, tushib beramiz. Ha, optim olishadigan bo'lsa 4 milliondan ham tushib berasiz. Beramiz, kami bor.
Lekin kelishtirib berasiz, to'g'ri mi aka? Kelishtirib berasiz. Boha aytgan bilan siz ham aytgan narxingizga bermaysiz. Xaridor olgan odam ham agar aytgan narxiga olmaydi masalan. Kelishtirib tushib beriladi. Hozir mana yaqindan ko'rsatamiz, mana simjuni ham zo'r ekan mana unisi. Do'stlar, mashinasi ham yaltirlab zo'r turibdi. Aka, bular ham qolganlar ham shuning junini to'kib yuboradimi yo? Jun to'kib yuboradi hammasi. Yuqoringlar, ey. O canavar. Uzun taşaba yaptı bana. Bitti mi yünge komedi bana? Aldın hem korsat deliydi. Ha canavar ey. Bunlar da ciddi egzayçısı yok mu hake? Hem de egzayçısını biz bilmeyiz, bilgi üç kuda. Egzayçısı, kudayım bir ediyen bu ise, daha halese egzayçıya çıkışı mümkün. Bizim anam ilk... Şimdi sağlık bugün yarışı, bugün şu da şimdi. Bundan artığı bilmeyeyim ben şimdi dostlar. En zor sağlıklar benim için, ben sağlıklar bu sekere, munkareler. Sağlığın var mı dese, vardı. Üyetmezden korsatıp, bak ediyorsun sağlıklar eken. Eke şimdi bunu destafkelerini gelişeyle eke. Destafkelerini kendine kılamız eke. Vadi boylam ilk çıdan aşık o genge destafke bir pul. Vadi boylam ilk çıdan artık o genge adam genge destafke bir pul. Aha. Taşken, ya ki o genge oylar kendine kılık gelişeğimiz. Toshkent viloyatiga chiqadigan bo'lsa, kamida 10 ta o'lganga dastlabki yamiz bir. 10 tadan ortiq olgan, 10 tadan ortiq olish kerak. Kamida 10 ta o'lgan bo'lish kerak. O'zi 18 dona xolasa ekan aka bitta. Endi optim oladigan bor, bitta oladigan bor, 5 ta oladigan bor. Gap yo'q. Do'stlar, yana manzilni bir qator aytib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devo Textil oldida kelsalaring, qo'ylarimiz mana shu yerda turibdi. Mana hozir qo'ylarimizni ham yana yaqindan bir qator mana ko'rsatamiz. Jonavorlar. Bularni yeb ichib sog'lom ha, bir hafta sinovga garanti berilyapmizmi? Sinovga garanti beramiz. Qo'ylarimiz mana qo'ylarimiz. Zor. Aka, bozorlaringiz bersin. İlohim hammaga shunaqa qo'y boqish nasib qilsin ilohim. Juda zo'r qo'ylar ekan. Bo'ldi, qamab qo'yaramiz aka bo'lmasam. Bir qator qiziq qo'ydim, telefon qilib so'raydi, lekin aka siz ham qattiqlik qilmasdan sal kelishtirib bering aka. Yo'lda qilib kelishtirib beramiz. Gap yo'q. Qamoramizmi? Ha. Bo'ldi. Qaysi qatga qamalyapti? O'sha yerga qamaldi. Bo'ldi. Sağlıklarımızı kursatı ötdi dostlar. Yokkan bulsa benim ola mülazat kılı olurasılar. Ve halese sizlerge kuzlarda hem kursat işte hareket ederiz. Sağ olun.